Tiyagalarni aylantirib qo'ydik 20 talik. Mana hovuz. Tiyagalarni aylantirib qo'ydik bitirib. Bizda bu yoq qorong'i. Mana kafel, eski kafel teryapmiz endi. Ko'pchilik ko'p ishlayapmiz debdi, 5 kishi. Buni mana bitta mana shu kafeldan teryapmiz. Buni yaltiroqlari bor bunaqa. Cho'tki. Hozir chiroq yo'q, ertaga chiroq yoqib